Bugun sizlar bilan Sherali Jo'rayev haqida gaplashamiz. Sherali Jo'rayev 1986 yil 13 dekabr kuni Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanida tug'ilgan. 90, 100 va mutlaq vazn toifasida musobaqalarda qatnashgan. Kurash bo'yicha O'zbekiston chempioni, Prokuror Kubogi chempioni, Jahon chempioni, dzyudo bo'yicha Osiyo o'yinlari chempioni. Rio 2016 Olimpiada o'yinlari ishtirokchisi, Gran-Pri va Osiyo chempionati sovrindori, Kuvaytdagi Osiyo chempionatida bronza medalni, Gonkongdagi Osiyo chempionatida bronza medalni, Jakartadagi Osiyo o'yinlari bronza medali, Abu-Dabidagi Gran-Pri kumush medali, Toshkent Gran-Pri bronza medali sohibi va yana ko'plab xalqaro turnirlar g'olibi. Ko'pgina nomdor polvonlarni ham kuragini yerga tekkizgan. Xalq qalbidan joy olgan. Hozirda deyarli 40 yoshda bo'lishiga qaramasdan kurashib kelmoqda. Men bilgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Keyingi videolarimiz kim haqida bo'lishini istaysiz? Albatta kommentariyalarda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.